narxi arzon bo'lsin, lekin sharoiti zo'r bo'lsin. Umra safariga bormoqchiman, ota-onamni, yaqinlarimni jo'natmoqchiman. Sizlarda narxlar qanaqa bo'lyapti degan obunachilarimiz uchun Xudo xolasa o'sha boshida aytib o'tganimdek, bizda narxlarimiz arzon, sharoitlarimiz zo'r. Videomizni oxirigacha ko'rsalaring, o'zlaring shunga guvoh bo'lishlaring mumkin bo'ladi. Xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib Abdug'offor akadan ma'lumotlarni olib berishga harakat qilaman. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xolasa aka, obunachilarimiz uchun ko'pchilik narxi arzon bo'lsin, lekin sharoiti zo'r bo'lsin deydi. Bizda shunaqa deb qo'ydim endi aka, narxlarimiz ham arzon qo'yib bering, sharoitlarimiz ham aka Xudo xolasa aytilgandek bo'lsin borishgandan keyin. Xo'p bo'ladi. Xo'p, hozircha reyslarimiz 1-avgustdan 10-avgustga bu yangi oyiga faqat Toshkentdan qoldi. Toshkent narxlarimizni $895 qilib beramiz Xudo xolasa. Bemalol aloqaga chiqinglar, chiroyli qilib beramiz. $895 1-avgustdan 10-avgustgacha. Aloqaga chiqsalaring, qolganini chiroyli qilib tushuntirib beramiz inshaalloh. Vodiydan-chi aka endi? Vodiydan Namangandan bor, 5-avgustga qoldi. Uni narxini $965 qilib beramiz. Vodiynikini? Vodiynikini $965 qilib beramiz 5-avgust kuni. Zo'r. Qolgan naqalardanchi, viloyatlardanchi, Andijon, Farg'ona, Andijonda reyslarimiz to'lib qoldi. Ko'pchilik boryapti ekan, demak, Xudo xolasa, sal havolarimiz salqin bo'lganiga odamlar ham ko'payib qoldi. Sekin-sekin ko'payyapti, Xudo xolasa. Bemalol agar boriladigan bo'lsa, ertaroq aloqaga chiqib, joylarni bron qilsalaring bo'laveradi. Lekin haligi biz oldindan video chiqarib kelyapmiz, mana haligi joy bron qilib qo'yishganlar bo'ladi, ketishyapti. Mana Vodiydan joy bron qilganlar Xudo xolasa ketishyapti. Oldindan joylaring bron qilib qo'yadigan bo'lsalar, Xudo xolasa sizlar joylaring olinadi, boshqa hech kim o'rlanga olinmaydi, ketsalaring bo'ladi, Xudo xolasa. Inshaalloh. Hozir 1-dan 10-gacha Toshkentdan bordingiz aka? Toshkentdan bor. 5-avgustga Xudo xolasa Namangandan bor. Bemalol telefon qilib joylaring bron qilsalaring bo'ladi. Endi to'lov masalalari qanaqa endi aka sizlarda? Xo'p, to'lov masalalari xolasa ofisimizga kelib to'lov qilsin. Ofislarimiz respublikamiz 3 ta viloyatlarida bor. Toshkentda bor, Andijonda bor, Farg'onada bor. Yo'q bo'lmasa mana shu nomerlar, o'zimning nomerim, ismim Abdug'offor, Telegram, WhatsApplar bor. Bemalol aloqaga chiqsalaring, onlayn joylarni qanday bron qilishni ham o'zim tushuntirib beraman Xudo xolasa. Xudo xolasa. Endi sharoitlaring qanaqa deydiganlar uchun sharoitlarimiz Madina Munavvarada 200-300 metr, Yassisamiz uzoqligi, Makka Mukarramada 1 kilometrdan 2 kilometrgacha. Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Yassisamiz Eshintayda avtobus xizmatlari yo'lga qo'yilgan. Xo'p, undan tashqari Madina Munavvara ziyoratlari, Makka Mukarrama ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati ham bu turimizni o'z ichiga oladi inshaalloh. Xo'p, undan tashqari 50 bosh xizmat aeroportdan iloji boricha billa borib, billa kelishadi. Firma tomonidan beriladigan narsalar kamzil, so'mka, bejik beriladi. Qaytilayotganda 5 litr zamzam suv ham bonus sifatida qo'shib beriladi. Endi qilayotgan videolarimiz, mana shu kanallarimizga obuna bo'lib qo'ysalaring, Xudo xolasa, har kuni video qo'yyapmiz. Inshaalloh Hikmat Travel'da oxirgi yangiliklaridan ko'rib borishlaring mumkin, Xudo xolasa. Endi qilayotgan mehnatimizga bitta like bosib, umraga boraman degan tanishlaringga jo'natib, qilayotgan mehnatimizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, xursand bo'lamiz Xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringni, hammamizni umralarga qayta borishni Alloh o'zi nasib qilsin.